Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Onajon, yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilmadikmi? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. O'zlaringiz yaxshimi? Tinchmi? Rahmat. Bayramlaringiz bilan. Rahmat, o'zingizni ham. Rahmat. Onajon, bugun 8-mart sanasida 65 yoshlarni qarshi olayotgan To'xtaxon onamiz bilan to'g'ri bog'landikmi? Ha, ha, to'g'ri bog'landik. Salomat bo'ling. Bugungi shukrona kunlar va hamda ushbu bayramga qo'shilib, qo'shaloq bayramlar, 8-mart ayollar bayrami ham muborak bo'lsin, onajon. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling, uzoq umrlarni ko'rib yurish nasib qilsin. Sizni tug'ilgan kun tabriklari loyihasidan bezovta qilib turibman. Loyiha boshlovchisi Nargizaxon bilan aloqadasiz. 5 daqiqa vaqtingizni olsak, maylimi? Alloh uzildim. 5 daqiqa vaqtingizni olaman, maylimi, onajon? Alo. Mayli, mayli. Aha, rahmat. Ha, eshityapman. Rahmat. Bugungi loyihamizga sizga atalgan maxsus tabriknoma yaqinlaringiz nomlaridan kelib tushgan ushbu xatlarni qaysi yaqiningizdan kutasiz? Menmi? Farzandlarimdan, kelinlarimdan. Aha, kelinlaringiz. Nechta keliningiz bor, onajon? 5 ta kelinim bor, Xudoga shukr. 5 ta o'g'lim. Mashalloh. 5 ta Eng ko'p, kelinim bor. eng ko'p qaysi bir keliningizdan kutasiz ushbu xatlarni? Menga hammasi ham bir xil onajon. Aha. Farzandim qolgan. Ko'proq qaysi biridan kutamiz? Birini ayta olamizmi ismlarini? Bironta keliningizni aytingchi qani? Aytsam. Ha? Qaysi biriga yozdirgan? Qaysi biriga yozdirgan kim biladi? Onajon, bugun sizni farzandlaringiz Nurullo va Nusrat, qizlaringiz va kelinlaringiz va nabiralaringiz nomlaridan kelin qizingiz Oysaraxon tabriklayotgan ekanlar. Ha, maylida, salomat bo'lsin. Ilohim omon bo'lsinlar. Onajon, bugun kelin qizingiz Oysaraxon opamiz nomidan sizga atalgan maxsus tabriknomalarni eshitamizmi? Vaqtimiz bormi? Ha, bor, bor. Rahmat. Boshladigandek bo'lsa, diqqat bilan eshitib turamiz. Assalomu alaykum, mening mehribon onajonim. Bugun sizga ushbu satrlarni yozar ekanman, yuragim tub-tubidan juda ham hayajonda. Yuragimdagi cheksiz hurmat va mehrni so'z bilan ifodalash qanchalik qiyinligini yana bir bor his qilyapman. Siz meni hayotimga kirib kelganingizdan beri men hech qachon o'zimni begona his qilmaganman. Chunki siz meni kelin deb emas, o'z qizingizdek ko'rib, bag'ringizga bosdingiz. Shuning uchun ham sizga qaynona deb emas, mehribon onam deb murojaat qilish qalbimdan chiqadi. Oyijonim, sizni mehringiz, oq ko'nglingiz, duolaringiz tufayli bu uyimiz doimo men uchun haqiqiy maskanga aylangan. Men bu ostonaga kelin bo'lib kirgan kunimdan boshlab sizni mehrli qarashlaringizni, sabrli nasihatlaringizni, juda ham ko'p mehrlaringizni ko'rib kelaman. Ba'zan o'ylab qolaman, insonni hayotida shunday odamlar bo'ladiki, ular qon bilan emas, mehr bilan ona bo'lishadi. Siz men uchun ana shunday ulug' insonimsiz. Onajonim, sizni juda ham ko'p hurmat qilaman. Sizni borligingiz uyimizni barakasidir, oilamizni suyanchig'idir. Siz kulganingizda uyimiz yorishib ketgandek bo'ladi. Siz xafa bo'lsangiz esa go'yo butun uy jimib qoladi. Chunki siz bu xonadonning yuragi, mehrimiz manbaisiz. Men har doim sizga munosib kelin bo'lishni, sizni xursand qilishni, siz bilan faxrlanadigan qizdek yashashni istayman. Agar ba'zan bilmay xato qilib qo'ysam, onajon, meni kechiring. Meni yana o'sha mehr bilan kechirishingizni bilaman. Chunki sizni qalbingiz juda ham keng, juda ham rahmdildir. Sizga qarab yana bir narsani tushunaman. Ona bo'lish bu faqat farzandni dunyoga keltirish emas, balki yuragi bilan asrashdir. Siz esa meni ham xuddi shunday asrayotgan onamsiz. Shuning uchun ham Allohdan har kuni siz uchun uzoq umr, mustahkam sog'lik, qalbingizdan quvonch ketmasligini so'rab qolaman. Onajonim, siz bor ekansiz, men o'zimni juda ham baxtli his qilaman. Chunki hayotimda ikki onam bor, biri meni dunyoga keltirgan bo'lsa, biri meni kelin bo'lib kelgan kunimdan qizidek bag'riga bosgan. Bu esa sizsiz. Allohim sizni bizdan ayamasin. Doimo sog' bo'ling, chiroyli yuzingizdan tabassum arimasin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman onajon, mehribonim. Hurmat va cheksiz mehr bilan keliningizdan deb qolgan ekanlar. Rahmat, rahmat, salomat bo'lsin. Ilohim, O'g'lim bilan qo'sh inshaalloh. farzandlarini yaxshiligini ko'rib yursin. Ilohim, onajon, bu hali hammasi emas ekan. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Sizga atalgan maxsus she'rlar ham bor ekan, eshitamizmi ularni ham? Mayli, mayli. Rahmat. Har tola sochlari jonimdan aziz. Sog' omon yurgani tillo taxtimdir, dardlarimga darmon aytgan so'zlari. Onamni borligi meni baxtimdir. Men uchun duoda qo'llari har kun, yo'llarim kutadi uxlamay har tun. Baralla baqirib aytishim mumkin, onamni borligi meni baxtimdir. Ba'zida dunyoga sig'may qolaman, boshim tizzasiga qo'yib olaman, dardlarimdan shunda xalos bo'laman. Onamni borligi meni baxtimdir. Deydilar qahrli bahodirlar ham, janglarda jon berar chog'i mardona, behad azoblarga chidab so'nggi dam bitta so'z dermishlar shivirlab ona. Ulug' bir donishmand olamni sharqlab, axiyri tanibdi tuqqan elini. Zabon baxsh etganda ehtirom saqlab, ona deb atabdi bor tilni. Dunyo shoirlari vatan sha'niga sifat axtarmishlar qator va qator, nihoyat kelmishlar bitta ma'niga, ona vatan deya bitmishlar ashror. Bisyor bo'lsa agar bol ham beqadr, takror aytilganda rangsizdir kalom. Bu yorug' olamda vatan bittadir, bittadir dunyoda ona degan nom. Ushbu satrlar ham siz uchun ekan, keliningiz, kelin qizingiz nomlaridan. Oz bo'lsa-da xursand qila oldikmi onajon? Rahmat, rahmat onajonim, rahmat. Meni ham borligim farzandlarim kelin baxtimga omon bo'lishsin ham. Inshaalloh, ilohim. Ovozingiz uzilib kelyapti. Onajon, keliningizni yaxshi ko'rishingizni ham aytib qo'yasizmi? Albatta bizni eshitadilar o'zlari ham. Albatta yaxshi ko'raman. Mashalloh. Ilohim baxtingizga omon, sog' omon bo'lsinlar. Siz ham mana shular baxtlariga o'ynab kulib, uzoq umrlarni ko'rib yurishni nasib qilsin. Bayramlar, shukrona kunlar yana bir bor muborak bo'lsin. Yaxshi kunda yana siz bilan ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling onajon. Rahmat bizni eshitganingiz va chiroyli duolaringiz uchun. Katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Xo'p, onajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Jam bo'lib do'st yorlar, davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra Yayraysin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak.